Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan bugun Robloxda klaviatura degan o'yin o'ynaymiz. Akam bilan. Hey yo, hammaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan biz keyboard o'yinini o'ynaymiz. Qani ketdik bo'lmasa? Qani ketdik? Qani ketdik. Yurib ketdik. Men levelim pastda. 900 tadan beryapti. Qanday beryapti? 9000 ta почти. Почти 1000 ta. Qanday beryapti? Bilmayman. Bundaqa emasdi-ku menda. Man ularni ham olmaganman. Obunachilar, like va obuna bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Tezroq 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak shu kanalda. Bu kanal Roblox kanali, bu aka-uka Roblox bo'ladi. Faqat biz ukam ikkalamiz birga video olamiz. Faqat ukam ikkalamiz bo'lamiz. Boshqa hech kim bo'lmaydi. Birga ukam ikkalamiz. Voy! Mana shu Robloxdagi har xil o'yinlarni o'ynab, tezroq O'zbekistonda Robloxda 1000 ta obunachi bo'lishga harakat qilamiz. Yo, qanaqasiga men o'tolmayapman. Sen shu? Qaysi? Ha, bo'ldi, o'tib ketibsan sen. O, ana ketyapsan sen. Yo'q, Sizlar qanday albatta like va obuna beryapti? bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. 225 tadan berardi-ku menda. Vo, men qolib ketyapman bunaqa 11 11-o'rinda. Obunachilar, men endi o'tkazdim, ukam anchadan beri o'ynayotgandi. Meni shu o'yinga qo'yib, bo'lmasa men yaqin bormaganda men hozir kuchayib rebort qilib keyin boraman. Hozir men agar bo'lmasa menga kam beryapti obunachilar. Gapirib tur. Men gapirmayman. Men kanal 5 ga yig'ishim. 25 ga yig'ishim kerak, e? Obunachilar, albatta bu ukamni ikkalamiz, ukam ikkalamizni kanali. Shuning uchun obuna va like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Tezroq 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Mana shu yerda o'tolmayman. Men Voy. вообще mana yoqdan o'tolmayapman 8 уровень degandan, lekin 12 уровеньman. Tezligim lekin sal tezlashdi. Bo'ldi, o'tdim. 3 ta 6 ta побед Aka bo'ldi. oldingizga boray. 8 tadan beryapti. Hozir yana mana qilamiz. 8 ta? Obunachilar, agar donat qilishimizni xohlasangiz, like va obuna bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. 100 ta obunachi bo'lgandan keyin donat qilamiz mana shu o'yinga. Ye, aka, admin. Uchib yuribdi. Admin emas, boshqa u cheat qilganda. Cheat. Mana. Admin emas, cheat qilgan. Qilsa bo'ladi. Qani qanday? Ha, u Google'dan qilinadi. Dari Barobar video boshlanmasdan video boshlanib bo'ldi. Like va obuna bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Перерождение. Bitta qildingizmi? Ha, Men nechta qilibman? Men ko'p qilaman. Men 4 ta qilibman. Qayerdan bilding? Qayerdan bilding? Ko'rsat qani, to'rtta qilganingni ko'rsatamiz. 3,5 ta qildim. Ya qanaqa? Nima bo'pti videoingni? Ushlab rasvo qilib tashlabsan, qo'ling bilan moy. Mana obunachilar keldik. Ha. Gapir sen ham. Men gapirmayman. Voy, gapir. Hozir Men уже 18 уровень bo'ldim, senchi? Men 54-chi. Necha ko'p bo'lib ketding? 75 yig'ishim kerak. Voy, E, yaxshi. 75 dan keyin rebirth, Ha? Ha, rebort. перерождение deylik, shuni. Mana u 4 bo'ladi. 3x 4x. Ye. Voy! Aka bundaqa keldi. Turkadan beryapti. 8x bu тупой. Turkadan beryapti. 3 sekundga kel. Bu 3 sekund. 3 sekund. HP 4 2x wins beryapti. Ey, keldi anaqa. 2x beryapti. Admin o'smasan anaqa keldi. Bilaman. Admin. Admin abus вообще nima bo'lib ketadi uni. 220 tadan beryapti. Nima kuchaymayapti? Shunaqa qotib qolishing. To'rtkadan beryapti. 5 Bu 5 ga почти. 5 ga. Obunachilar, sizlar albatta like va obuna bosib, kommentga "Bosdim" deb yozib qo'ysanglar, "Bosdim" deb yozib qo'ysanglar, ответ qaytaramiz. Agar shu kanalda 50 ta obunachi bo'lsak, Telegram kanal ochamiz. Mana shu yonida YouTube kanalda. Nima, уже nima bo'lib ketdim? 40 kerak ekan. 30 bo'ldim men. Yaxshi mashhur bu shashlikmi, nima bu? Shashlik emas, shokolad. Ha, shashlik. Voh! Nima, bular bu yoqdan yurishmayapti endi? Buni ham ustiga qo'yib yursak 2x bo'ladi. Aka, tugadimi? Yo'q. Hali 1 soatga berganman. 1 soat? Mana 53 minut. Men ozgincha kuchayay. Bemalol mana shunda kuchayib tursak ham bo'laveradi. Nimaga 2 sekund ko'rsatyapti? Ha, 2 soat ko'rsatyapti. Soat. Ko'proq. Bugun sizlar. Voy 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 deysan. Voh. Ketdimi? Voh, ozgincha qoldi. Like va obuna. Gapir. Gapiryapman-ku. Aka, qarang, bunaqasi ekan. Iye, o'ldirib qo'y. Yana kuchayib. 37-level bo'ldim, 40-leveldan keyin перерождение. 30-chi? Уже menga yetib oldingizmi mana? 37 mana, 38 mana. 39 ga Men 65 bo'ldim. 220 tadan beryapti. Bundan keyin rebort qilishni to'xtatamiz. Yana qo'shimcha 44 tadan beryapti. 18 dan qanday yig'dingiz 18? Mana yoqda ham yo'qmi bittada? Ye, sizda qandaqa? Mana bu qarang. Betga qarang. Tikfinity bor menda. Tikfinity menda ham bor. Bosib qarang. Sizda mana bunaqada hammasi bo'lgan. Da qarang. Ha, nimani? Mana bunaqa. Da qarang. Ippi. Bunaqa qilib. Давай rebirth. Aka, siz bittasida ham bosmabsiz-da? Bosib qo'ying. Yo'q. Bosdim. Birinchidagida bosing. Uning uchun 500 ta kerak menga. Oho, 275 tadan beryapti. Mana qara kuchayishimni qara. 39 taqa. Naqadar nechta berar? 198 tadan berar. Endi 70 kerak, 60 kerak ekan. Mayli, chiqaraylik, yana bitta rebirth qilaylik obunachilar. 9. Menda 66. Ko'tarib olay. Ko'tarilgan o'zi. Daqa olishim Obunachilar, kerak. shu kanalda biz hozir 5 ta obunachi bo'ldik. Tezroq 50 ta obunachi bo'lish kerak. Bo'ldik 5 ta obunachi. Ishonmasang ko'rmang, boy ko'rdim. 151. Bunda Biz qada hozir olamiz. sovrin olib kelay. Agar 1190. İyi, tugadi. Tugadi. Nima tugadi? Ana unaqa. Turamiylar. Hı. Tramilya. Yer ostini tugadi. Ketdim, tugadi. Qatta endi? Men ketdim, sovrin olib kelay obunachilar. Sovrin nechta? 18 ta menda. Menda 200 ta. Ikkitadan. Ye. Aka, mana yerdan o'tib bering. O'tolmayapman-da shu. Endi Mana u qotyapti-da. joydan. Mana u joydan o'tib bering. Qaysi beri easy o'taman-ku. Ye. Taktikam bor meni obunachilar. Sizlar albatta videoga like va obuna eslardan chiqmasin. 67 ta kelib qo'ydingmi? Tezlik ko'pligidan qiyin bo'lyapti-da. Mana shu yerdan. Men ham kelguncha Qattasiz. O'tolmaysiz. Yo'q. Ye, aka, ko'payibdimi? Mana 10 tadan beradigan bo'ldi. O'sha. O'sha emas. Cho'ta menda qotyapti. Aka, mana unda 1 million qilishim kerak. Ye, bosib ketdi. U bosib ketaydi meni. Meni bosib ketdi. I, Voy, uncha qotyapti. Abo, meni qotyapti. It. Bir minut shunaqa kasalli bo'lib qotib qoladi. Hı. Ey, Hech kim betga sakirolmaydi. Men sovrin olmayman, kerak emas menga. Kuchaying bo'lmasa. Men 500 ta sovrin yig'ib Kerak kelay. emas, kerak yo'q. Aka, mana yerdan Hozir o'taylik. bitta sovrin olish kerak deyapti. Yo'q. Sen sovrin olmayapsan deyapti. Uchtalikdan olib qo'y. Menda qotyapti-da, obunachilar. Ey. Voy, bekor yo'q bo'ldi-da. Rebirth qilmasdan kuchayib olish kerak. Yetib olyapman. Voy. Давай, давай, давай. Yaxshi, zo'r. Voy. Uchaman. 9 ga keldim. Aka, o'taymi mana yerdan? O'tolmayman, ha. O'tmayman. 600 ta berdi. Ha, mana yiqilmasdan borganingdan keyin 600 ta beradi. Bir qadam beryapti. Bir qadam beryapti, aka. Mana. Ikki qadam beryapti. Ye, o'ldirib qo'y. Ye. Ikkitadan ber. Tramila. Oy, tramila yo'q. Tramila. Tramila emas, treadmill. Tramila. Treadmill. Tramila da biz shuni. Voy! Aka, bir qadam beryapti. Ikki qadam. Endi qotyapti. Voy! Tramila. Aka, qarang, ko'rasizda. Ah, iyi. 20 men o'zim Vay. Tramila. Давай, давай, давай. Aka, qarang. Yo'q, ikkitadan o'tib ketdi. Ey, qanday? Men chiqdim. Nima asabimni buzdi meni. Bu o'yin. Sen chiqmayman. Bu yoqdan ko'rinmaydi, mana yoqdan ko'rinadi. 12 minut bor. Mana shuni oxirigacha bor. Keyin xayrlashasan. Bir qadam beryaptimi? 2K почти. 600 tadan berdi yani. Xayrlashayim. Hı? Obunachilar, hammaga xayr. Bugungi video o'z nihoyasiga yetdi. Hammaga xayr, obunachilar. Bugungi video tugadi. Hammaga xayr.